10 tonnali Isuzu FV Roadster. Ya'ni o'sha Isuzuning ichida eng kattasi bo'lgan FV Roadster modelimiz. Tentovka holati bu. Buni furgon, bartavoy bor, samospallari bor. Vot, aynan shu modelimiz. Injektor 240 ot kuchlik motorimiz. Gaz qo'ysanglar ham bo'ladi, bemalol. Akalar hozir nalichida tayyor turibdi. Uzunligi 770. Konditsioner maktab center zamon buni obzor qilishni o'zi xato narsa, sababi ko'p kishi biladi bu modelni. Narxini kommentariyaga zakrib etib qo'yaman. Akalar obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Ko'p kishi ko'ryapti, obuna bo'lmayapti-da. Shundan keyin videoni yo'qotib qo'yasizlar. Kimgadir maslahat beraman desanglar, boshqa narsa desanglar. Balonlari Saylon balondan qo'yilyapti. Oldin Westlake Bristol deganlari bo'lardi. Hozir faqat 34 larga Saylon balonlar. Nimalari baquvvat ancha, orqa qismi ham mana. Akalar sotuvda tayyor, aloqaga chiqaverasizlar. Furgoni ham, bartavoy ham, tenti ham, qanaqasidan desanglar, shassi holatlarigacha bor akalar. Bugun yana qilib beramiz. To'lov shartlari ham eng kamida 25% 30% bilan ham chiqarib beraveramiz akalar. Shu yaqinlarga borib qo'yinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Prosta mashinani ko'rsatish uchun video qilindi akalar. Zo'r obzor ham bo'lmadi. Nasib buni 34 nima deydi, selametallitskiy, ya'ni furgon holatlarini cho'tka obzor qilib kanalga qo'yaman nasib.